alaykum. İsmim Abbos, familiyam Majidov. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidaman. Yoshim hozirgi kunda 27 ga xudo xolisi to'laman. Onamda bel sohasidagi grija va undan tashqari nafas olish funksiyalari bo'yicha bir qancha shikoyatlari bor edi. Hozirgi kunda xudo xolisi inshaalloh hech qanday kasallikdan shikoyat ham yo'q. Otamda oshqozon bo'yicha, ya'ni ovqat hazm qilish sistemasi bo'yicha shikoyatlari bor edi. Keyin xotira pastligi, yosh o'tgan sari bilasiz, asab sistemasi ham ketgan edi, charchoqlar bo'lardi. Hozir o'sha 3 oylik natijamiz, hozirgi kunda hech qanday shikoyatlari yo'q. O'zim ham bitta pachkasini yana o'g'irlab desam, ichdim. O'shanda men ko'zga ko'rinarli natija oldim. Bu kompaniyadan juda ham minnatdorman. Mahsulotlariga, sifatiga qoyil qolsa bo'ladi. Bemalol ichlarini hammaga ichlarini tavsiya qila olaman. Birinchi 10 kunlikda organizm o'sha kalsiydan ichishni boshladilar, til tagidan suv bilan albatta, ichishdan oldin suv bilan mahsulotni til tagidan so'rib iste'mol qilinadi va ichib bo'lgandan keyin so'rib mahsulotni til tagidan so'rib bo'lgandan keyin keyingi jarayonda ham suv bilan, ya'ni doimiy ravishda suv bilan iste'mol qilish, ya'ni dozasini belgilab bergan. Birinchi 10 kunlik, ikkinchi 10 kunlik shu holatda kasallikning holatiga qarab, insonning salomatligiga qarab har xil etapda dozalar belgilab iste'mol qildi hozir. Demak, faol marjon kalsiyni ochiq qoringa ichdi. Kalsiyni esa to'qqa. Bitta xususiyati bor ekan, organizmda o'sha insonlar agar ozishni xohlasa, ochiq qoringa tavsiya qilinar ekan, agar semirmoqchi bo'lsa, ovqatdan keyin iste'mol qilish tavsiya qilinar ekan. O'sha jarayon ham juda ham yoqdi. Demak, siz vest oldim demoqchisiz-a? Uydagilarim ozish uchun ichgan, ovqatdan oldin ichgandi. O'zim ham vest olish uchun ichganman. Endi 2 oy, 3 oy bo'lib qoldi. Hozirgi kunda juda ham katta oilaviy natijalar oldik. Xursandman, rahmat. Kelgusida ishlaringizga rivoj tilaymiz mana shu loyihadan. Asosiysi sog'liq va rivojlanish. Inshaalloh.